Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum qadrdon akalar, ukalar, hurmatli YouTube tomoshabinlari, chorva ishqibozlari. Bugungi video syomkamiz Farg'ona viloyati Rishton tumani Rishton Chorva bozoridan bo'ladi do'stlar. Hafta kuniga yakshanba 2026-yil 23-avgust do'stlar. Do'stlar, biz mana shu yerda chiqqan mol qo'y narxlarini sizlarga batafsil yoritib berishga harakat qilamiz. Sizlardan so'rab qolgan narsamiz bittadan layklarni bosib, paddishga qilinglar. Bizni endi kuzatib borayotgan mehmonlar bo'lsa, kanalimizga o'tib obuna qo'ysangiz, biz bundan juda minnatdor bo'lamiz do'stlar. Biz video syomkamizni boshlaymiz. Kelasi mana 2,10 million so'mga ikkita sovlig'imiz do'stlar. Zo'r, barakalsin bersin. Qanday kelasi? 25 million. 25 million. Assalomu alaykum. Ahmad aka, qalaysiz? Siz oldingizmi? Ha. Zo'r, barakalsin bersin. 25 millionga ikkita ko'chatimiz. Novoz. Barakalsin bersin aka. Qancha o'tdi? 200 ming kam 26 million deyishyapti. Do'stlar, Rishton Chorva bozoridamiz. 200 ming kam 26 millionga savdo bo'ldi novozimiz. Rishton Chorva bozoridamiz. Barakalsin bersin. Bora. 17,5 million so'mga mana molimiz, bo'g'oz molimiz savdo bo'ldi. 17 million 500 mingga. Rishton Chorva bozoridamiz. 5 oylik bo'g'oz molimiz. Cho'lti novoz 22 million so'mga savdosi bo'ldi do'stlar. Novosimiz 22 million. Zo'r, barakasini bersin. Qizilmi? Ana ikkita qo'chqarimiz 10 million 500 ming so'mga savdo bo'ldi do'stlar. Rishton Chorva bozoridamiz. Reklamaga. Rishton Chorva bozoridamiz. Zo'r, barakasini bersin. Bunisi ikkita qo'chqarimiz 12 million 500 mingga savdo bo'ldi. Zo'r. Rishton Chorva bozoridamiz. Layklarni bosib, qo'llab-qo'tlab turadigan bittamiz do'stlar. Nech pul bo'la xonajon? 11 million so'm. 11 millionga zo'r. Barakasini bersin. Rishton Chorva bozoridamiz do'stlar. 11 millionga xonajonimiz. 11 million. Va shonzon zo'r. Ikkita qo'yimiz 15 million so'mga savdo bo'ldi do'stlar, qo'chqarimiz. Bo'ylari 60 dan baland. Rishton Chorva bozoridamiz. Nech pul bo'libdi ikkalasi? 21 million. Ikkita molimiz 21 million so'mga savdo bo'ldi do'stlar. Rishton Chorva bozoridamiz. Ikkita xonajinimiz zo'r, tanalari o'ta toza ekan. Bo'ylari 1.5 plus bor do'stlar. Barakasini bersin. Nech pul bo'ldi xonajin? 13 million 300 ming, ha? Zo'r, barakasini bersin. 13 million 300 ming so'mga Rishton Chorva bozoridamiz. Nech pul bo'ldi aka? 12 million 13 million 200 ming. Zo'r. Novoschamiz. Rishton Chorva bozoridamiz do'stlar. Layklarni bosib, qo'llab-qo'llab turadigan bittamiz. Biz sizlarga mana shu yerda chiqqan qo'y mol narxlarini batafsil yoritib berishga harakat qilamiz do'stlar. 5 million 200 mingga. Qo'chqarmi ko'yam? Yo, so'liq. So'liqlar. Ikkita sovlig'imiz 5 million 200 ming ishlayapti. Rishton Chorva bozoridamiz. Bola qancha oldi? 5 ming bo'ldi aka. 34 million so'mga yana bola molimiz do'stlar. Bolasini voz 34 million zo'r. Barakasini bersin. Nech pul bo'pti aka bu? 14 million so'mga. Nima deysiz? 100 kam 14 million so'm. Onanjin barakasini bersin hoji aka, zo'r. Rishton Chorva bozoridamiz. Nech pul bo'pti qo'chqar? 8 million 400 ming, ha? Zo'r aka. Barakasini bersin. 8 million 400 mingga qo'chqarimiz. O'ta zo'r.
4,5 million, 5,5 million so'mdan bo'ldi. Ikkitasi 4,5 million, ha? Bittasi 5,5. Zo'r, barakasini bersin. Rishton chorva bozoridamiz. Sayz tomonda. Nech pul bo'pti ikkalasi? 30. 100 ming ham 30 million ikkalasi. Rishton chorva bozoridamiz. Do'stlar, barakasini bersin. Layklarni bosib, paddish yaqib turasizlar. Ikkita xonajin. Nech pul bo'pti aka? 22 million. 22 million so'mga yana bola molimiz do'stlar. Rishton chorva bozoridamiz. 22 million so'mga zo'r bolasi xonajin. Barakasini bersin. 18,5 million so'mga xonajinimiz. Zo'r, barakasini bersin. Aka qo'lingizchi. 423 kilosi do'stlar. 423. 11,5 million so'mga savdo bo'ldi do'stlar. Shved molimiz. Zo'r. Barakasini bersin. Xonajinimiz. Bo'ylari 1.5 million bor. Bozordan chiqib yurayapsiz. Rishton chorva bozoridamiz. Qisir molimiz mana 19 million 600 mingga savdo bo'ldi do'stlar. Rishton chorva bozoridamiz. 19 million 600 ming. Qisir molimiz. Qadrdonlar, ikkita semental molimiz Rishton chorva bozoridamiz. 90 million deyishyapti ekan do'stlar. Zo'r. Ikkita xonajin. Rishton chorva bozoridamiz. Barakasini bersin. Telefon raqami aytasizmi aka? 90liga? 530. Necha? 530. 530 98 95 ga aloqaga chiqasizlar do'stlar. Rishton chorva bozoridamiz. 15,5 million so'mga mana novvoschamiz do'stlar. Rishton chorva bozorida. Nech pul bo'ldi suhbat bu? Qancha? Qancha ilashtirding? 17,5. Ha? 17,5 deyapti. 12,5 million so'mga xonajinimiz do'stlar. Rishton chorva bozoridamiz. Layklarni bosib paddish yaqib turasizlar do'stlar. Biz sizlarga manfaatli videolar olishga harakat qilamiz. Novvocha qancha bo'ldi do'stim? Arzon ketyapsiz. 13,5 million so'mga novvochamiz. Zo'r. Barakasini beraversin. 14 million so'mdan bo'pti novvochalar do'stlar. Hammasi standart 14 million so'mdan. Bu ham 14 million, bunisi ham 14 million. Hammasi 14 milliondan standart. Barakasini bersin. Sotganga ham, olganga ham do'stlar. 25 million so'm bo'pti, ammo zo'r ekanda lekin. Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi? Rahmat. Nech pul bo'pti aka bu? 14 million 700 ming so'mga xonajinimiz. Zo'r, Rishton chorva bozoridamiz. Qancha bo'lmoqchi ekan? 17 million so'mga savdo bo'ldi do'stlar. Bo'g'oz aka, necha oylik bo'g'oz? 5 oylik bo'g'oz molimiz 17 million so'mga savdo bo'ldi do'stlar. Zo'r, barakasini bersin. Nech pul bo'ldi bu? Hoji aka. 14 million so'mga xonajinimiz. Zo'r bo'libdi. Barakasini bersin. 26 million 800 ming so'mga savdo bo'ldi do'stlar. 26 million 800 ming. Nech pul bo'ldi aka? 33. Qancha bo'g'ozmi bu? Necha oylik bo'g'oz ekan bu? 10 kunligi bor. 10 kunlik bor deyapti do'stlar. Zo'r 33 million so'mga.
Rishton chorva bozoridamiz do'stlar. 33 million so'mga mana 10 kunlarda tug'adi. Nech pulda bo'ldi aka? Kelasi 32,5 million so'm bo'ldi do'stlar. Ikkita novosimiz 32 million 500 mingga. Zo'r, barakasini bersin. Rishton chorva bozoridamiz. Aziz. 12 million 500 mingga novosimiz. 12 million 500 ming. Rishton chorva bozoridamiz. Bo'ylari 1.15 minus bor do'stlar. Zo'r, barakasini bersin. Nech pul bo'ldi yana bola? 24. 24 million so'mga yana bola siyirimiz do'stlar. Bolasi qo'najin. Nech pul bo'ldi novos? 21 million. Zo'r, 21 millionga novosimiz. Rishton chorva bozoridan. Qancha bo'ldi aka shvet? 13 million. Necha bu aka? Shvet qancha bo'ldi shvet? 13 ta ikkalasi. 13 million so'mdan. Bu ham, bunisi ham 13 million so'm. Zo'r. Rishton chorva bozoridamiz do'stlar. Laklarni bosib padishab turasizlar. 18 millionga onajinimiz do'stlar. Zo'r. Rishton chorva bozoridamiz. 18 millionga. Novoschamiz so'raymiz. Nech pul bo'ldi novoscha? 13 million so'mga novoschamiz do'stlar. Bo'ylari 1.5 minus bor. Pul bo'ldi bu. 6 oylik bo'g'oz molimiz 22 million so'mga savdo bo'ldi do'stlar. 6 oylik bo'g'oz. Zo'r. Rishton chorva bozoridamiz do'stlar. Raklarni bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Tanalari ham toza ekanligi o'ta, barakasini bersin.